Ana hamsoyamiz ustga ketibdi. Ketsa ketar, nima bo'lgan? Xotini hammasi bachalari, narsalarni yig'ishtirgan ular. Ya, u приём qilyapti, amal qilyapti. O yo'q, rostdan ana yig'ishtirib narsalarni ko'chada o'tiribdi, ular ko'chib ketyapti menimcha. Rostdan. Ha? Yurqan? Yuring. Yurqan. A tezroq chiqing. Kelin, qayerga ketyapsizlar? Urushlaringdan bezor bo'ldim. Usti, qayerga ketyapsizlar? Ey, Ismat ana sani ko'yoqliging jonima tegdi. Ey, uy qursam ham ko'yasan, mashina olsam ham ko'yasan, o'g'lim o'qishga kirsa ham ko'yasan. Tinch joyga ketmoqchi biz xotin bilan. Ketamiz biza ko'chib. Uylaring kimga qoladi? Uy, ana shu uy sani otingga o'tkazdim. Sanga sovg'a ana shu. Tushunding? Kerak emas, man san ham uy ham. Ketdik xotin. Sizga подарка. Ey, ketmanglar, urushmayman qaytib. Endi kech, Ismat. Usti gapak. Javob bermayapti. Ovozlar tushuma kiryapti hamsa. Bekor xafa qildim-da. Bir marta Ismat cho'ri desa ayti. Usti kapak. Dada, Ha, turing nima bunda yotibsiz ey? tarki dunyo qildim. Hamsoyam yo'q. Bir hamsoya ketana shunday qilyapsizmi? Turing yer og'daraylik, 2 kundan beri. Ovozlari tushuma kiryapti. Usti kapak. Ket. Ha, shunga siqilish kerakmi? Zato uy bizara qoldi-ku. Haqiqatan. Ha, uy bizara. Turing. Endi bacham, ham sen uyda sen yashsan, o'zimiz uyda man yashman, haymi? Nasib bo'lsa seni ham uylantiraman. O, zo'r Shu yerga kelin tushiramiz. Tamam. Yur. Assalomu alaykum. Ibi yaxshimisiz? Rahmat. Bu egasizmi? Ha, man. Boshqa odam tikka oldin. Oldin hamsayam, endi man. Tashlab ketdi-da menga, tashlab ketdi uyga. Demak, Ismat siz bo'lasiz, ha? Ha, biz. Nasib Endi menga qarang. Bu uy otida 1 milliard so'm krediti bor ekan. To'lamaganligi uchun siz otingizdagi hamma narsa musodara bo'ladi ekan. Sog' bo'ling. Ne bir nima de? Ha? O'zimiz uy ham ketdik dada. Endi qayerda ishimiz dada? Bechora dadam. Ko'yga ketandan keyin jilli bo'ldilar. Turing, hay, tog'amlarga olib boraman. Turing. Chumol. Dadasi bopladiga. Ismatni yomon qildim. 1 milliard o'g'latdim.